Kraftnikini oldik, mana shu yo'q ekan. Hayotniki yaxshimikan hozir o'shanda? Bebaraka ekanda, Knaftniki baquvvatlikka baquvvat. Bebaraka. Aka, assalomu alaykum. Qachon aka, ishlar bo'lyaptimi? Rahmat, rahmat. Xo'p, nimalar qilyapsiz, aka? Kontobkalarimiz ham tayyor. Ha, emulsiyalar qilib bo'ldingizmi? Qalay chiqdi emulsiyamiz? Hozir to'xtang. Emulsiyamiz qalay chiqdi? Uyaltirib qo'ygan yo'qmish qilib. Nima deysiz? Ha, bittada yopdimi? Ha, bittada yopdi. Ha, yaxshi. O'shanga nima bo'ldi ekan deb telefon qilgan joyim, aka.